А есть под Оренбургом фонтанчик с черным. Dadasi, issiqqina choy damladim. Bobolarimiz aytishgan, bitta yaxshilab terlasang, kuni bo'yi yakkakkina bo'lib yurasan deyishgan. Ko'chada 60 gradus issiq. To'ttimgacha terlab yotibman. Bu issiq choy olib keldi. Mazza. Bitta zo'r gap borda. Xullas, anu Lazi psixolog kanalimga boru, zo'r soqqali yo'nalish topdim. Boshqalarni bilmadim-u, lekin sani kanaling jicha подозрительный da. Nimaga? Sen bergan maslahatlaringga hech e'tibor berganmisan? Nimagadir u teskari ishlayapti. Kommentni hech o'qiysan? 99% qarg'ish, 1% pozitiv. O'sha 1% menga motivatsiya beradi. Motivatsiyaga sani. O'zi 100% qarg'ish. O'lsin. Ko'ngli o'ksimasin deb 1% qo'shib aytgandim. Ha, mayli. Nima demoqchi eding? Чёткий bitta soqqali tarif topdim. San topgan tariflar doim odamlarga minus olib kelgan. Balkim plyus haqida ham o'ylash vaqti kelgandir. Bunisi bor-ku, eksklyuziv, faqat только plyusga ishlaydi. Menda bor-ku, birdan savol tug'ildi. Plyus bilan minus farqiga borasan, a? Qara, bu bunday, a? Tarifim to'rtta bo'limdan iborat. Birinchisi, mana odamlar menga dardini aytadi-ku, dardini to'lib toshib aytadi, varoq varoq bo'lib ketadi. O'shalarni man eshitib berishimni 100 ming qilib qo'ydim. Qalay? Bu dardini eshitaman deb ustiga 100 ming qo'shib, dardiga dard qo'shib qo'ymayapsanmi? Mana man boya shunchaki dardini eshitishim 100 ming dedim. Lekin dardini eshitib birga qo'shilib siqilishim 200 ming. Oo, dardni двойной qilar ekansan-da. Uchinchisi, uni dardini eshitib, birga siqilib, qo'shilib yig'lashim 300 ming. Bu 300 mingdan keyin uni dardiga yana bitta dard bo'lib qo'shilmayapsanmi? To'rtinchisi, yig'lash Pro Max. Sochlarimni yoyib, uvillab, dod solib, chirillab yig'lab beraman. Bunisi endi 400 ming. Gaplaringda vijdon, insof, iymon degan narsalar bor-a, совместный qilingan a? Izzati to'rtinchisinichi bonusi bor. Bonusiga o'ziga qo'shilib dushmanlarini shunaqa yomonlayman bor-ku, urug' aymog'i ham qarindoshlar. O'ylab boring, ey kelin. Oyijon, Hammasini eshitdim. Uyat, ey kelin. O'zim sizni tanlab tanlab kelin qilgandim. Oyijon, aytmoqchi edim. Voy kelin, ey, odam podammas ekansiz. Odamni sharmanda qildingiz. Oyijon, man haligi O'lay agar kelin, siz ko'rib ko'rmagansizda, shunday zo'r soqol ish topibsiz. Bir og'iz oyijoningizga aytmabsiz-da. Oyijon, do'lingizni olib qo'yganman. Дружба, дружба, служба, служба. Ana bunisi boshqada kelin. Qani yuring, choy ustida досконально gaplashamiz. Yuring, oyijon. Hozirgina insof bilan vijdon ajrashib ketishdi-da.